This is Easy English and Miss Nargiza. Today we'll teach you how to make questions and of course we'll explain you their types. So we have five types of questions and later in our program we will discuss and learn about them. Assalamu alaikum, Easy English dasturi yana efirda va Miss Nargiza bugun sizlarga qanday qilib to'g'ri savol tuzishni o'rgatishga tayyor turibdi. Bu dasturimizda biz sizlar bilan savollarni qanday qilib to'g'ri tuzish mumkinligi va ulardan to'g'ri foydalanish usullarini o'rganib olamiz. There are five types of questions in English. İngiliz tilida 5 xil savol turlari mavjud. Birinchisi yes no questions. Ha, yo'q so'roq gaplar, ya'ni biz bularni umumiy so'roq gaplar deb olamiz. Ikkinchisi special questions. Maxsus so'roq gaplar, ya'ni maxsus so'roq gaplar sizlardan to'liq javob talab qiladigan so'roqlardir. Uchinchisi subject questions, ya'ni bu yerda gapning egasiga nisbatan beriladigan so'roqlar. To'rtinchisi question text, ajratilgan so'roq gaplar va navbatdagi so'nggisi alternative questions, tanlov so'roq gaplari. Demak, birinchi o'rganadigan so'roq gaplarimiz bu umumiy so'roq gaplar. So, the first type of question is yes and no questions, which we can call general questions as well. Look, we have the definition here. Questions without questions words. Questions are usually formed by changing the word order. This means the auxiliary or modal verb comes before the subject. For example, can she type? Will you help me? Demak, umumiy so'roq gaplar juda ham sodda bo'lib, yordamchi fe'llarni egidan oldinga o'tishi bilan yasaladi yoki bo'lmasa, yordamchi fe'llar o'rnida modal fe'llar ham bo'lishi mumkin. Masalan, bizda bir qancha namunalar bor edi. Can she type? U yoza oladimi? Ya'ni klaviaturada yozmoq. Ikkinchisi, will you help me? Siz yordam berasizmi yoki yordam bera olasizmi deb ham tarjima qilsak bo'ladi. Ketdik. Navbatdagi so'roq turimiz bu maxsus so'roq gaplardir. So the next type of question form is special questions. Qachon biz maxsus so'roq gaplardan foydalanamiz? Qachonki egidan oldin yordamchi fe'llar bo'lib, ulardan oldin ham maxsus so'roq olmoshlari kelsa. Masalan, who, where, what, how, when, where. Shunga o'xshash kabi so'roq almashlarini ko'rsangiz gapning boshida, demak u albatta sizdan maxsus javob talab etadi. So, special questions start with a question word. Who did you go out? Or where did you meet her? Or what is your name? You cannot answer to these questions yes or no. You should give the clear and full answer to these questions. Demak, siz ushbu savollarimizga ha yoki yo'q deb javob bera olmaysiz. Siz bunday savollarga to'liq ma'lumot berishingiz talab etiladi. Masalan, birinchisi, who did you go out? Siz kim bilan ko'chaga chiqdingiz? Siz bu yerda ha yo'q deya olmaysiz. Men kim bilandir ko'chaga chiqdim yoki bo'lmasam, hech bo'lmaganda aytishni xohlamayman yoki sir saqlayman deb baribir boshqa so'zdan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Navbatdagisi where did you meet her? Siz uni qayerda uchratdingiz? Bu yerda ham siz qayerda ekanligini aytib o'tishingiz joiz bo'ladi. So'nggi so'roq what's your name? Barchamizga ma'lum, ismingiz nima? Ismingiz nima deganda albatta ismingizni aytishingiz kerak. Demak, maxsus so'roq gaplarimizda qatnashadigan so'roq olmoshlarimiz quyidagilar. Who, kim, where, qayer, qayerga, qayerda deb ham aytiladi. What, nima, when, qachon, why, nima uchun, nega, how, qanday, qanday qilib, whose, kimning, kimniki. So, dear students, here are given some question words which are used in special questions. Demak, navbatdagi so'roq gaplarimiz bu egaga nisbatan beriladigan so'roq gaplardir. Biz buni subject questions deb ataymiz. Qachon biz ushbu savollardan foydalanamiz? Qachonki gapning egasi kim, qaysi yoki nima savollariga javob bersa. Va biz bu yerda asosiy qoidani unutmasligimiz kerak. Ana shu so'roq olmoshlaridan so'ng
Hech qanaqangi yordamchi fe'llarsiz gapning qolgan qismini davom ettirib, so'roq belgisini qo'yishingiz yetarli bo'ladi. Masalan, Harry loves Jane. Who loves Jane? Demak, Harry bu yerda gapning egasi. Jane esa gapda to'ldiruvchi vazifasida kelyapti. Biz Harry'ga nisbatan, ya'ni who savoliga javob bera oladigan so'zga nisbatan shunchaki who so'roq olmoshini qo'yib, gapning qolgan qismini shunchaki yozib olishimizning o'zi kifoya bo'layapti. Navbatdagisi Mary helped George. Who helped George? Mary. Agar biz bu yerda George'ga nisbatan yoki Jane'ga nisbatan savol berganimizda edi, biz aynan shu gaplarimizdagi zamonlarning yordamchi fe'llari orqali savol yasagan bo'lar edik. Demak, egaga nisbatan beriladigan savollarning maxsus xususiyatlari shulardan iborat edi. Navbatdagi so'roq turlarimizdan biri bu question tag, ya'ni ajratilgan so'roq gaplar. Biz ajratilgan so'roq gaplarni suhbatdoshimizning bizning fikrimizga qo'shilishini yoki bo'lmasam uni tasdiqlashini kutganimizda ishlatamiz. Masalan, he can drive, can't he? U hayday oladi, ya'ni mashina hayday oladi, shunday emasmi? Men bu yerda uning mashina hayday olishini bilaman, lekin shunchaki ikkinchi suhbatdoshimning mening fikrimni tasdiqlashini kutgan holda can't he deb kichkinagina so'roqcha berib qo'ydim. Lekin sizlarga eslatib o'tmoqchiman, sizni ovozingizni, ya'ni intonatsiyani baland-pastligiga qarab u haqiqiy savolmi yoki shunchaki sizdan kutilayotgan tasdiq gapmi bilib olishingiz mumkin. Agar sizning ovozingiz ikkinchi qismga kelib balandlasa, demak u haqiqiy savol, sizdan javob kutilayapti. Agar u bir xil maromda davom etsa, demak u siz unga qo'shilishingizni kutayotgan bo'lamiz. Demak, so question tags. We use them for confirmation of or agreement to our statement. We form question tags with an auxiliary verb and a personal pronoun. Demak, diqqatingizni plus va minus belgilariga qaratishni so'rardim. Sababi plus bu bo'lishli gap, minus esa bo'lishsiz gap hisoblanadi. Bu yerda birinchi gapning birinchi qismi oddiy gap bo'lib, ya'ni bo'lishli gap bo'lib, ikkinchi qismi bo'lishsiz so'roq bo'lyapti. Aksincha holat bo'lsa, agar asosiy gapimiz bo'lishsiz bo'lsa-yu, gapning oxirgi so'roq qismi bo'lishli holatda bo'ladi. Bu degani, ajratilgan so'roq gaplarda gapning ikki qismi qarama-qarshi shaklda kelishi kerak degani. So, dear smart kids, pay attention to pluses and minuses. So, if you see plus, it means positive sentence from the beginning and at the end you can see negative question tag. If it's the opposite, so if the main part is in negative form, the last part, the question part, will be in positive, plus minus. Navbatdagi so'roq turi bu alternative questions, ya'ni tanlov so'roq gaplari. So these questions always begin with an auxiliary verb and or. Demak, ushbu turdagi savollarimiz har doim yordamchi fe'l bilan boshlanadi va gapimizning yarmiga kelib or, ya'ni yoki bog'lovchisi bilan davom etadi. Masalan, does he help you every day or every week? U sizga har kuni yordam beradimi yoki har hafta? So, our time is limited, so I have to say goodbye. But before saying goodbye, I want you to give some homework. Demak, aziz bilimdonlar, vaqtimiz chegaralangan bo'lganligi uchun men sizlar bilan xayrlashishga majburman. Lekin uyga vazifa tariqasida barchangiz barcha so'roq turlaridan foydalangan holda turli tuman gaplar tuzishingizni va ushbu so'roq gaplarini bir-biringizga, yaqin do'stingizga, sinfdoshingizga yoki bo'lmasam oila a'zolaringizga berib muloqotga kirishingizni so'rab qolaman. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Dear students, I want you all to make some questions using all the question types and please try to ask your friends, your relatives, and of course your family members and try to communicate with them as much as possible. See you guys next program.